Dori-darmonlar shifokorlarimizning fidoyiligi, tajriba, malakasi va albatta bemorlarning ishonchi sabab kuniga 500-600 hatto kecha kuzatilgandek 743 nafar yurtdoshimiz koronavirusdan sog'ayib, oilasi bag'riga qaytmoqda. Lekin yana shuncha yangi bemor ro'yxatga olinmayapti. Ularning bir qismi uy sharoitida davolanayotgan bo'lsa, kasallik kechishining darajasiga qarab ba'zi fuqarolar statsionar sharoitda muolaja olmoqda. Poytaxtda bu borada yaxshi tajribaga qo'l urilib, taqsimlash markazlari tashkil etilgandi. Endilikda ushbu amaliyot viloyatlarda ham tatbiq etilishi kutilmoqda. Buning uchun maxsus shifo maskanlari tayyorlanyapti. COVID-19 infeksiyasining keng tarqalishining oldini olish, odamlar salomatligini muhofaza qilish maqsadida Qoraqalpog'iston Respublikasida ham maxsus karantin zonalari tashkil etilmoqda. Bu hududlar asosan turli darajadagi bemorlardan olingan tahlil natijalari tasdiqlangunga qadar saralash o'rni vazifasini o'taydi. Ya'ni COVID-19 virusi tasdiqlansa, zudlik bilan davolash muassasalariga yuboriladi. Nukus shahrida ham 2000 ta o'ringa mo'ljallangan ana shunday karantin zonalari tashkil etilyapti. Ushbu karantin zonalari ventilyatsiya, tabiiy kislorod yetkazib berish, kommunikatsiya tizimlari zamonaviy turda jihozlanadi. Hozirgi vaqtda Nukus qalasi hamda rayonlarda saralov punktlari, ya'ni Nukus qalasining o'zining 2000 koykaga jag'in ham har bir rayonda rayon xalqidan kelib chiqqan jag'dayda 500 dona 200 koykadan 500 koykaga chekim, ya'ni saralov punktlari salinib o'tiribdi. Bularning ham hammasini hozir hisob-kitoblarimiz ishlab qo'yganmiz, dori-darmoqlari, kerakli apparaturalar hamda medisina xizmatkorlari bo'yicha barlig'ini ishlab qo'yganmiz. Bulardan ham ishqanday bizlarda muammolar bo'lmaydi. Nukus shahridagi Qo'zko'l elati hududida 5 gektar maydonda 1000 o'rinli konteynerlardan iborat karantin zonasi qoshida yana 100 nafar bemorni davolashga mo'ljallangan klinika qurilishi ham jadal yuritilmoqda. Qurilayotgan imoratlarimiz 1000 odamga mo'ljallangan karantin zonasi ham 100 odam emlanadigan klinikasi. Klinikasining ichida reanimatsiya, operatsionniy, tug'ruqxona hammasi bor, ham medpersonalning jatadigan xonasi va 100 odamga arnalgan palatalar bor. Yurtimizga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishining oldini olish bo'yicha respublika komissiyasi tomonidan kechiktirib bo'lmaydigan bu chora-tadbirlar avvalo aholi salomatligini muhofaza qilishga qaratilgan. E'tiborlisi davolash choralarini kuchaytirish maqsadida qisqa fursatlarda ana shunday shifo maskanlarini qurish jadal olib borilyapti.